O'zbekistonda bugun tibbiy niqob topish juda qiyin. Odamlar dokadan niqob tiksak ish beradimi degan savol oldida qolganlar. Bu oddiy marlidan maska qilib kiyish bu noto'g'ri. Maskaning ham o'ziga yarasha materiallari. Bu oddiy marlidan bu agardagi shlyunkangiz ham masalan tupugingiz ham tashqariga chiqib ketadi 2-3 qavat qilganingiz bilan. Agardagi biror bir inson o'sha maskasini bir joyga tashlab ketib, ikkinchi inson olsa, koronavirus emas, boshqa virus kasalliklarini yuqtirib olishi mumkin. Shuning uchun albatta belgilangan materiallardan qilingan maskalardan foydalanish kerak. Isiriq koronavirusdan ham himoya qiladi degan qarashlar mavjud. Bular qanchalik asosli? Bu narsa juda ham kulgili, hattoki Vozdan kelgan mutaxassis ham shu narsani gapirib o'tdi, menga bu juda ham kulgili tuyuldi albatta. Lekin bu isiriq bu oddiygina bu pashachivillarni tarqatish uchun foydalanadi. Bu hech qanaqa virusni ham, bakteriyani ham o'ldirmaydi. Bu narsa faqat ingalyatsiya qilinadi, shamollagan gripp bo'lgan odamlarda ingalyatsiya qilinadi. Par bilan yoki ba'zida tutun bilan unda burningizdan yo og'zingizdan olayotgan havoni temperaturasi juda ham baland bo'ladi. Masalan 50 gradusdan oshiq bo'ladi. O'sha yo'lingizda bakteriya yuqqan bakteriya viruslarni ma'lum miqdorda o'ldiradi. Lekin isiriqni bunaqa magical xususiyati borligi to'g'risidagi aytilayotgan afsonalarga hech qachon men qo'shilmayman. Ayrimlar ob-havo isib ketsa virus ham o'ladi degan umiddalar. Bu to'g'rimi? O'zbekistonda harorat to'g'ridan to'g'ri quyoshda 50 gradus bo'lishi mumkin, lekin soyada uylarning ichida 50 gradus bo'lmaydi-yu do'stim. Bu narsaga umid qilish noto'g'ri, chunki kun isisa bu yo'qoladi deyish bu noto'g'ri. To'g'ridan to'g'ri quyosh uradigan joylarda yo'qolishi mumkin, albatta virus issiqdan qo'rqadi, bu fakt. Ammo bu narsaga umid qilish noto'g'ri,